Ha, to'xta, garang! Ha, bironta mashina to'xtamayapti, dada. Ha, yo'liga chiq, shuncha mashina bor-ku. Mana Mercedes. Mercedes keldi, Mercedes. BMW, BMW. Ha, to'xtat, Mercedes. to'xtat, kel. Och oynangni. Ya, assalomu alaykum, singlim. Добрый вчера что случилось? Ye, русский ekan. Va singlim, обед побед кушали? Нет, сейчас только покушала, не надо. Va qara, biz shofyorlarga bor-ku, energetik beryapmiz, 2 litr yog' beryapmiz, paxta beryapmiz, tekin hammasi. Yeb kel. Kerak emas deyapman-ku, yo'ldan qoching, bo'ldi, shoshmayapman man. Boring qol, sani kim to'xtatdi? O'zing to'xtading-ku. Boring qol. Yana фура keldi, фура ga bor, фура ga bor. Dada, клиент ni жирный ga kelyapti. Фура keldi, фура. Isuzu, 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 ey, to'xta. To'xta, yaxshimisan? Yaxshi. Ha, tushinglar, обед побед qilib ketinglar. Ha, yo'q aka, qornimiz to'q, обед qilganmiz. Va tekinga ayron qo'shib beraman. Yo'q aka, teparoqda maza qilib kelyapmiz aka. Haydang aka, tez. Shu tepada nima bor ekan, ha, nima ochilgan? Yurchi, ko'raylik, ko'raylik. Haydalar. Yebba! Hamma shahar kelyapti ekan-da. Qanaqa joy ekan bu, yurchi? Qanday, kamchilik yo'qmi? Ha, uka. Bu qanaqa joy bu? Qanaqa joy ochdinglar? Assalomu alaykum. Bu Zafaron restorani. Viloyatdan kelayotgan shofyor akalarimiz, mehmonlarimiz uchun xizmat ko'rsatamiz. Bu yerga kelganlar maza qilib ovqatlanib, dam olib ketishadi. Ham ovqatlanib, ham dam olish qanaqa bo'lyapti u? Bizni Zafaron restoranimizda o'zini 20 kishilik hosteli bor. Shofyor akalarimiz maza qilib damni olib, cho'milib, приятный bo'lib Toshkentga ketishadi. Jini bashara ekanda sharoiti. Bekorga hamma kelmas ekanda. Akajon, qarang, mehmonlarimiz uchun hamma sharoitlar bor. Bitta eng zo'rini aytaymi? Bizda Jizzaxni chempion somsasi bor. Jizzax somsa ham bormi? Ha, доставка qilib beramiz. Endi nima qilamiz biz? Endi biz restoranimizni Zafarondan keyin emas, Zafarondan oldinga quramiz. Hamma bizga kiradi, bu yoqqa kirmasdan o'tib ketadi. Умничка. Умный, умный, Otam. умный. Ota умный. Miyangiz вечно ishlagan. Ota умный. Ye, ko'ryapsanmi? Mashina o'z oyog'i bilan kelyapti, bolam. Akalar, assalomu alaykum. Kel uka, ovqatlanasanmi? Qorin вообще och lekin. Qara, qanaqa sharoitlar qilganmiz mijozlar uchun. Cho'miltirib ham qo'yamiz. Massajcha ham qiladi. Qanaqa massaj qilasan? Европейский, итальянский. Klassika qilmayapsanmi? Klassika ham Ha, qilyapsanmi ana? Ha, yo'q akalar, mana bu M39 da Chinozda Zafaron degan restoran ochilibdi. O'sha yerda ovqatlanaman. Hojatxona kerak, ichim og'riyapti. Bormi? Kel bu yoqqa. Bormi? Ha, bor, bor. Qayerda? Ne tur? Qarang mana. Bor yo'qol o'sha yoqqa. Bor yo'qol. O'sha yoqqa bir Bor yo'qol. Mana. Sen nima klassika massajni aytmayapsan? Qilarding-ku. Tashqarida qilmayman-ku men uni.